Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Xudo xohlasa, bugungi shunaqa o'ta tiniqlardan yetib kelib qoldi mana jonivorlar. Buni kalla boshlariga u hamma yo'g'iga e'tibor beringlar mana. Qo'chqorni o'ziga bitta baho berib qo'yasizlar mana jonivor. Dumba vazires hamma yo'g'i kelgan mana. Dumba vazires hamma yo'g'i kelgan jonivorlar. Xudo xohlasa, qo'chqor ichida yuribdi, qochib qolgan bo'lishi ham mumkin. Qochgan ham, qochmagan ham deb bermayman, bu qo'ylarni. Shu narsaga olaverasizlar. Qo'ylari 75 xotirjam chiqaveradi, xudo xohlasa, mana jonivorlar. Eng muhimi narxida, narxi вообще yengil bo'ladi. Mana. Narxini 4 million 300 dan yana xayriga o'tib ham beraman. Mana qo'chqor ham ichida ketadi, xudo xohlasa. Yeb ichishlariga bir hafta emas, 10 kun garantiyasi bor. Telefon qilaverasizlar, qo'chqorni o'zi sotilmaydi. To'rtta bir joyga olaman degan odam. Hali gruppadoshlarimizga xudo xohlasa 4 million 300 dan kelishtirib ham beraman. Telefon qilsalaring ishlaring bitadi, xudo xohlasa, mana jonivorlar. Mana. Hamma yo'g'asini olaverasizlar 10 kun. Mana qo'chqorni o'ziga baho berib qo'yinglar qo'chqor. Mana. Telefon qilib aloqaga chiqaveringlar.